3ta qadam va bugundan boshlab siz kriptovalyutalar bilan ishlashni o'rganasiz. Bular: ro'yxatdan o'tish, qanday qilib hamyonni to'ldirish va qayerdan kriptovalyutani sotib olish. Assalomu alaykum aziz muxlislar, sizlar bilan Nozim Zimoyevich va kanalimizga xush kelibsiz. Agar siz kriptovalyuta dunyosiga yaqinda kelgan yoki birinchi qadamni qo'ymoqchi bo'lib nimadan boshlashni bilmayotgan bo'lsangiz, bu video aynan sizlar uchun. Hozirda kriptovalyuta bilan ishlaydigan birjalar ko'p, lekin hammasi ham ishonarli bo'lmasligi mumkin. Men shaxsan Binance hamda Coinbase da ro'yxatdan o'tganman. Nimaga bular? Chunki bular boshqalarga nisbatan ishonchliroq va dunyo bo'yicha eng yetakchilardan biri hisoblanadi. Osiyoda asosan ko'pchilik Binance da ishlashadi. Nimaga deganda, u yerda siz ko'pgina tangalarni topishingiz mumkin. Coinbase Amerikaga tegishli birja hisoblanadi va undagi ba'zi bir funksiyalar bizning regionda mavjud emas. Ya'ni yo'q joydan pul ishlash imkoniyati. Bu qanday bo'ladi? Coinbase sizga vaqt-vaqti bilan ma'lum bir kriptovalyuta to'g'risida 2-3 minutlik video jo'natadi. Siz uni tomosha qilib bo'lgach, sizga taxminan 2 dollardan 5 dollargacha, balki undan da ko'proq pul mukofoti beradi. Bu esa yangi foydalanuvchi uchun juda ham qulay imkoniyat. Ular bu pulni olib, o'zlariga kerakli bo'lgan tangalarga sarmoya qilish orqali o'z tajribalarini orttirishadi. Coinbase'da siz bemalol savdo qilishingiz mumkin, lekin ba'zan Coinbase'dagi o'sha savdo qilish orqali komissiya narxlari Binance'ga nisbatan salgina qimmatroq bo'lishi mumkin. Shunday bo'lsa-da, yo'q joydan pul ishlash imkoniyati bizda paydo bo'lib qolsa, albatta yaxshi bo'ladi. Nima bo'lganda ham men video ostida silka qoldiraman va albatta Coinbase'dan ro'yxatdan o'tib qo'ysangiz zarar qilmaydi. Yana bir narsa, ro'yxatdan o'tganlar uchun maxsus, agar siz kamida 100 dollar yoki undan ortiqroqqa savdo qilsangiz, sizga 10 dollar mukofot sifatida qaytarib beriladi. Demak, biz hozir 3ta muhim narsani ko'rib o'tamiz. Bu ro'yxatdan o'tish, qayerdan hamyonni to'ldirish va qanday qilib kriptovalyutani sotib olish. Har qanday birjadan ro'yxatdan o'tish uchun sizga kerak bo'ladigan ba'zi narsalar bo'ladi. Bular: telefon raqami, pochta manzili va pasport. Muhim narsa, telefon raqami doim siz o'zingiz ishlatadigan raqam bo'lishi kerak va ertaga uni boshqasiga almashtirib yoki mabodo chet elga chiqib ketsangiz, u nomer bloklansa, sizga bu narsalar muammo tug'dirishi mumkin. Binance'dan ro'yxatda o'tish uchun men video ostiga silka qoldiraman, bemalol o'tib ro'yxatdan o'tishingiz mumkin. Demak, ro'yxatda o'tishni boshlashdan oldin albatta kanalimizga obuna bo'ling va qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ying. Va biz Binance silkasiga bosamiz. Undan so'ng bizga davlatimizni tanlashni ko'rsatadi. Albatta O'zbekistonni tanlaymiz va bizga ikkita yo'lni ko'rsatyapti. Ya'ni pochta manzili orqali yoki telefon raqamingiz orqali. Men pochta manzili orqali ro'yxatdan o'tishni maslahat beraman, chunki ba'zan bo'lib qoladi, agar biz bir kun, ikki kunga chet elga borib qolsak, telefon raqami orqali emas, balki pochta manzili orqali o'tish mumkin bo'ladi. Bu uchun albatta shunchaki internet bo'lsa bo'ldi. Demak, pochta manzili orqali ko'ramiz. Va parolni 8 xonali belgi orqali qilish kerak va u yerda harflar, sonlar hamda bo'sh harf albatta bo'lishi kerak. Masalan, quyidagicha: Binance, keling deylik 11.01. Mana bu hammasi bo'yicha bizga to'g'ri keladi va Sazat account tugmasini bosamiz. Quyidagini joyiga keltirib, bizni pochtamizga 6 xonali kod yuboriladi va bizning pochtamizga Binance'dan 6 xonali tasdiqlash uchun kod keladi. Uni ko'chirib olib Binance'ga kiritamiz va bu bizning birinchi bosqichimiz edi. Ha, aytgancha men videolarim orasida sizga ba'zan ishoralar qilaman, ya'ni bu qaysi kriptovalyutalar kelajagi bor degan ma'noni anglatadi. Eslatib o'taman, men hech qanaqa moliyaviy maslahatchi emasman, shunchaki shaxsiy fikrlarim bilan bo'lishaman. Demak, biz Binance ilovasini o'z telefonimizga yuklab olamiz va u yerda o'z pochta manzilimiz hamda parolimizni kiritamiz. Ana endi sizdan o'z akkauntingizni tasdiqlashi
so'ral yapti. Bu verifikatsiyadan o'tish sizga nimani beradi? Ya'ni undan so'ng siz bemalol kriptovalyutalar bilan savdo-sotiq qilishingiz mumkin bo'ladi. Tasdiqlash jarayonida siz o'z ma'lumotlaringizni albatta pasportdagidek to'ldirishingiz kerak bo'ladi. Aks holda bu sizga kelajakda muammo tug'dirishi mumkin. Ana undan so'ng siz pasportingizni suratga olib, bu yerga joylashingiz kerak bo'ladi. Bu yaxshi yorug'lik bo'lgan joyda pasportingiz ma'lumotlari aniq ko'rilgan holatda suratga tushirishingiz kerak. Demak, biz verifikatsiyani boshlagandan so'ng u yerda o'z ma'lumotlarimizni xuddi pasportdagidek aniq qilib kiritamiz. Ana undan so'ng yashash manzili va undan so'ng esa yorug'lik yaxshi bo'lgan joyda pasportimizni ma'lumotlari aniq ko'ringan holatda suratga olib, uni Binance akkauntingizga joylaysiz. Undan so'ng esa o'zingizni ham yorug'lik yaxshi bo'lgan joyda selfiga tushirasiz. Va oxirgi qadamimiz esa Binance sizdan boshingizni yoki chapga yoki o'ngga yoki yuqoriga sekin ko'taring deb so'raydi. Va ana undan so'ng siz hammasini qilib bo'lgach OK tugmasini bosasiz. Keyin sizga xatolik bo'ldi deb chiqarishi mumkin, lekin hech qanday xavotirga o'rin yo'q. Taxminan 2-3 minut ichida sizga pochtangizga sizning arizangiz yoki muvaffaqiyatli yoki muvaffaqiyatsiz bo'ldi deb xat keladi. Ana misol bizning misolda agar muvaffaqiyatli bo'lsa, Zavirshino deb keladi. Agar bo'lmasa, agar qayta 2-3 marta urinib ko'ring va sizda ham albatta bo'ladi. Accountingiz tasdiqdan o'tgandan so'ng Bezapassis degan joyga kirib o'z telefon raqamingizni albatta kiriting. Bu nima uchun kerak? Mabodo biror kishi agar pochta manzilingizni bilib qolib, Binance accountingizga kirmoqchi bo'lgan holatda sizning telefon raqamingizga keladigan SMS xabar sizni qutqarib qolishi mumkin. Undan tashqari Face ID yoki Touch ID'ni ham yoqib qo'ysangiz, har doim siz ilovaga kirganda qanaqadir SMS xabari yoki pochta orqali tasdiqlab o'tirishni hojati qolmaydi. Shunchaki Face ID yoki Touch ID bilan bemalol ilovaga kirib ketaverasiz. Birinchi bosqichni muvaffaqiyatli tugatdik. Yana endi ikkinchi bosqich hamyonni to'ldirish. Bu qanday bo'ladi? Oldinlari biz Visa yoki Master yoki boshqa xalqaro kartalar orqali o'z hamyonimizni to'ldirib olardik yoki kriptovalyutani sotib olardik. Ana endilikda esa biz bemalol o'zbek so'mida ham hamyonimizni to'ldirsak bo'ladi. Bu uchun hech qanaqa Visa, Master yoki boshqa kartalar keragi bo'lmaydi. Shunchaki oddiy o'zimizni UzCard, Humo bo'lsa ham bo'ldi va albatta PayMe yoki shunga o'xshagan ilovalar bo'lishi kerak. Ana undan so'ng bizning bosh sahifamizga bo'lish degan tugmani bosib P2P degan joyiga boramiz. P2P ya'ni peer to peer yoki person to person, ya'ni odamdan odamga degan ma'noni anglatadi. Ana undan so'ng valyuta, ya'ni bizda hozir rubl turibdi, o'shani o'zbek so'miga almashtirishimiz kerak bo'ladi. UZS. Keyin bizga quyidagi xaridorlar ro'yxati chiqadi. Biz nimani tanlashimiz kerak? Yuqoridagi bo'limda biz USDT yoki BUSD ni tanlaymiz. Ya'ni bu nima? USDT bu stable coin, ya'ni stabil, 1 dollarga stabil bo'lgan tanga hisoblanadi. Siz xohlasangiz USDT ni tanlang, xohlasangiz BUSD ni, lekin faqat bittasida ishlagan yaxshiroq. Keling shu USDT misolda ko'ramiz. Va bizga quyidagi o'sha sotuvchilar ro'yxati turibdi. Kimdir mana bu yerda ular sotayotgan kurs narxlari ko'rsatilgan va quyidagi ro'yxatda sotuvchilar ro'yxati turibdi. Ular har biri o'zining kursi bo'yicha o'sha USDT tangasini sotishadi. Va bu yerga albatta e'tiborimizni qaratadigan narsa, mana bu yerda misol uchun shu Amigo degan savdogar 92% o'z ishlarini bajaryapti. Shu foiz qanchalik yuqori bo'lsa, o'sha inson bilan ishlash yaxshiroq va kafolatliroq bo'ladi. Keling deylik, mana 99%lik inson bilan agar ishlaydigan bo'lsa, kupitni bosamiz. Va bu yerda qancha summaga olish kerak degan savol bo'ladi. Bir narsani esdan chiqarmang,
qanday kriptovalyutani sotib olish kerak bo'lishidan qat'iy nazar, siz minimal 10 dollari 10 sentga olishingiz kerak bo'ladi. Shu uchun osha bu savdogar berayotgan kursga nisbatan siz osha summadan salgina yuqoriroq bo'lgan qiymatda sotib olsangiz yaxshi, chunki o'rtadagi ba'zi bir komissiyalar ham ketib qoladi va sizga, misol uchun siz hozir 10 dollarga sotib olaman desangiz, yakuniy siz oladigan qiymat 9.5 dollar bo'lishi mumkin va siz 9.5 dollarga hech qanday kriptovalyutani sotib olib bilmaysiz. Masalan, 1 dollarga yoki 5 dollarga olish imkoni yo'q. Faqat sizni hamyoningizda 10 dollar 10 sent bo'lishi kerak. Shu uchun eng minimal qiymat qilib qancha desak bo'ladi? Misol uchun 130 mingga olsak yaxshiroq. 130 ming deb kiritamiz. Kupit USD. Ha, bir yana bir muhim narsa, bu yerda har bir savdogar o'zini qancha qiymat darajada savdo qilish imkonini ko'rsatib qo'ygan. Misol minimal 105 mingdan 3 milliongacha yoki har xil. Xullas, siz o'zingizga kerak bo'lgan xaridorni tanlab olasiz. Demak, 130 ming kiritamiz. Kupit USD. На страницу оплаты деген жойны босамыз. Bu yerda sizga o'sha insonni karta raqami beriladi, uni ko'chirib olib, siz PayMe yoki Click va hokazo ilovalarga kirib, shu karta raqamiga 130 mingni to'laysiz va albatta screenshot qilib qo'ying, chunki ba'zi bir savdogarlar menga screenshotni tashlang deb so'rashi mumkin. Muhim narsa, siz pulni ko'chirib bo'lgandan keyingina оплачено далее tugmasini bosasiz. Ana undan so'ng bu insonga 15 daqiqa beriladi va u savdogar o'sha 15 daqiqa ichida sizga 130 mingizga yarasha USDT tangasini tashlab beradi. Agar mabodo to'satdan оплачено далее tugmasini bosib qo'ysangiz ham, u yerda at minute order degan tugmasi bor, o'shani bosasiz. Agar xaridor sizga 15 minut ichida pulingizni tashlab bermasa hech qanaqa xavotirga o'rin yo'q. Binance o'zi sizga o'sha pulni tashlab olib, bu xaridorni bloklash huquqiga ega. Ana undan so'ng sizga savdogar 130 ming pulingizga yarasha USDT tangasini tashlab beradi. Bu pul sizni popolnenie shotingizga tushadi. U yerdan siz bu pulni perevod qilasiz, ya'ni пополнение счетыдан спотвый хамьонингизге ва у ерде BTC-ни USDT-ге алмаштырып парча уша USDT тангасыны спотвый хамьонингизге перевод кыласыз. Ва спотвый кошелёгингизге өткәндән соң у ерде сезге USDT тангасы күренеп турады. Бу безнең икенче баскычыбыз иде, ягъни кандай кылып хамьонны толдырыш юлы. Demak, birinchi bosqich bo'ldi. Ro'yxatdan o'tdik, hamyonni to'ldirish yo'lini ham bildik. Ana endi qanday qilib kriptovalyuta sotib olish. Demak, biz Rinki degan joyga kiramiz, ya'ni bu bozor, bozorga kirib, spot hamda USDT joyini tanlaymiz. USDT ga nisbatini olamiz, chunki bu dollarga nisbatan, masalan, Bitcoin qancha turishi yoki boshqa kriptovalyutalar qancha turishini ko'rishimiz mumkin. Ulardan biz o'zimizga ma'qulini tanlab qo'yishimiz mumkin. Masalan, izbrendiga olib qo'yamiz va u yerda xohlagan bir kriptovalyutamizni sotib olishimiz mumkin. Masalan, men hozirda juda ham bir jadal o'sib borayotgan Gala tangasini sotib olmoqchiman. U yerga bosib Gala USDT ga nisbatini olaman. Masalan, sizda u Gala BUSD bo'lishi mumkin, Bitcoin bo'lishi mumkin va hokazo. Bizni pulimiz USDT-da bo'lganligi uchun ham biz Gala USDT-ga nisbatini olamiz va kupit tugmasini bosamiz. Va bu yerda hozir Gala'ning qiymati va bizda qancha USDT bor shunga nisbatan, misol uchun bizda o'sha 130 mingga yarasha USDT'imiz bor edi, bilmadim, u taxminan 12-13 dollar bo'lishi mumkin.
Demek biz 12 dolar yani 12 USDT pulumuzga 18'te gala tangası berilar ekan. Eslatib o'taman, minimum siz 10 dolları 10 sentga olishingiz kerak. Undan past miqdorda hech qaysi tangani sotib ola olmaysiz. Demek sotib olib bo'lgach gala tangası sizni spot kashlogingizga borib tushadi. Muhim narsa, gala narxi yuqori boradimi yoki pastga tushadimi? U sizni pulingiz yoki yuqori boradi yoki pastga tushadi, lekin gala son jihatidan kamaymaydi. Shu uchun masalan sizda 18 ta gala bor edimi, narxi tushsa ham sizda 18 ta gala qoladi. Narxi yuqori borsa ham 18 ta gala qoladi. Sizni faqat dollarga nisbatan pulingiz yo pasayadi yo ko'payadi. Shu uchun narx ko'tarilsa ham, tushsa ham xavotirga tushib, uni darrov sotib yubormang, chunki ko'tarilgan narsa tushadi va tushgan narsa ko'tariladi. Bir muhim narsani aytishim kerakki, siz agar uzoq muddatli investitsiya qilsangiz, kattaroq yutuqqa ega bo'lishingiz mumkin. Qisqa muddatli treyderlik bilan katta yutuqqa erisha olmaysiz. Buni men aniq misolda boshqa keyingi videolarimda tushuntirib o'taman. Binance'da boshqa funksiyalari ham mavjud. Masalan, futures deydi, marja, ya'ni siz o'sha 100 dollar tikib, uni 3, 5 barobar yoki 10 barobar ko'paytirishingiz mumkin. Masalan, o'sha 1000 dollar qilish mumkin yoki u sizni zararingizga ham ishlashi mumkin. Ya'ni pulingiz minus 1000 dollar bo'lib qolishi ham hech gap emas. Meni maqsadim va pozitsiyam aniq. Men faqat uzoq muddatli investitsiyani xush ko'raman va faqat diqqatimni o'shanga qarataman. Boshqa narsalarga vaqtimni sarflab o'tirmayman. Mana bugun biz 3 ta muhim narsani o'rganib chiqdik, ya'ni qanday qilib ro'yxatdan o'tish, qayerdan hamyonni to'ldirish va qanday qilib kriptovalyutani sotib olish. Agar bu aytib o'tganlarim ichida biror nimani tushunmay qolgan bo'lsangiz, izohda yozib qoldiring va ularga men albatta javob berishga harakat qilaman. Eslatib o'taman, men hech qanaqa moliyaviy maslahatchi emasman, shunchaki shaxsiy fikrlarim bilan bo'lishaman. Albatta o'zingizni shaxsiy izlanishingizni qiling va har bir harakatingiz uchun o'zingiz javobgar bo'lasiz. Hattoki o'sha investorlar ham shunday deb maslahat berishadi. Siz bu kriptovalyutaga to'liq barcha hamma bor pulingizni tikishingiz kerak emas, balkim o'sha yo'qotishga tayyor bo'lgan pulingizni tiksangizgina bo'ladi deb aytishadi. Agar videomiz yoqqan bo'lsa, albatta like tugmasini bosing va do'stlaringiz bilan bo'lishing. Tez orada görüşkünce, hayır dostlar.